Buyuk hisob-kitob oldida hamma saflanib turadi. So'ngra chap tomondan dahshatli hayqiriq eshitiladi. Bu ovozdan hamma dahshatga tushadi. U jahannam edi. Do'zax bor g'azabi bilan paydo bo'lib, hamma yoqni kuydiradi. Chunki uning oldida son-sanoqsiz zulm va dahshatli gunohlar qilgan odamlar turibdi. Ular Allohni va payg'ambarlarni rad etib, mu'minlarga zulm qilgan, minglab begunohlarni o'ldirgan. Ularning yuzlari dahshatdan qotib qoladi. O'ng tomonda esa jannat o'zining barcha go'zalliklari bilan paydo bo'ladi. Allohga iymon keltirib, payg'ambarlarga quloq solganlar uni kutib turishibdi. O'z hisob-kitobingiz yo'lida dahshatli bir manzarani ko'rasiz. Dunyoda bir qo'y boshqa homilador qo'yni shoxi bilan suzib, homilasi yo'qolishiga sabab bo'lgan edi. Qiyomat kunida qasos olinishi uchun bu ikki qo'y yuzma-yuz keltirilib, mazlum qo'yga zolim qo'yning shoxi olib beriladi. Ana shu vaqtda ahamiyatsiz deb o'ylagan kichik gunohlaringiz ham keltirilishini tushunib olasiz. Zarracha yaxshilik qilgan ham uni ko'radi, zarracha yomonlik qilgan ham uni ko'radi. Hammaga amal kitobi beriladi. Jannat kishilariga uni o'ng tomonidan, jahannam kishilariga esa chap tomonidan yoki orqasidan beriladi. Kitobi o'ng tomondan berilganlar ashobul yamin, ya'ni o'ng tomon kishilari deyiladi. Kitobi chap tomondan berilganlar esa ashobul shimal, ya'ni chap tomon kishilari deyiladi. Va kitob qo'yiladi, bas jinoyatchilarni undagi narsadan qo'rqqan hollarida ko'rasan. Ular bizlarga voy bo'lsin. Bu qanday kitob? Kichikni ham kattani ham hech qo'ymay hisob qiladi-ya, deydilar va qilgan amallarini hozir holda topdilar. Robbingiz hech kimga zulm qilmas. Qaniydi o'sha shaytonning gapiga kirmaganimda. Iltimos, meni kechiringlar. Yana bir imkon bering. Qaniydi o'z nafsimga ergashmaganimda. Qaniydi tuproqqa aylanib ketsa. Jannat ahliga kelsak, ular amallar kitobini olganlarida Qur'on ularni shunday ta'riflaydi. Bas kimning kitobi o'ng tarafdan berilsa, u mana mening kitobimni o'qib ko'ringlar. Albatta men hisob kitobimga yo'l qishimga ishonardim, deydi. Shunday qilib u rohatda bo'ladi. Mana shunday dahshatli kunda taskin va quvonch topish haromdan tiyilishga arzimaydimi? Shuncha dahshatga qaramay, o'sha kuni odamdan so'raladigan narsa aslida juda oddiy. Abadiy oxirat hayoti bilan solishtirganda deyarli hech narsa bo'lmagan bu qisqa hayotni haromlardan uzoqda yashab o'tish. Axir kim umrini haromda o'tkazsa, chinakam quvonchni tatib ko'ra olmaydi. Alloh iymonsizlarga aytadi: Yer yuzida qancha muddat bo'ldingiz? Ular bir kun yoki yarim kun bo'ldik deyishadi. Sanab turguvchi farishtalaringdan so'ra deyishadi. U agar bilsangiz bu dunyoda juda oz muddat turdingiz xolos deydi. Ana o'shalar oxirat evaziga dunyo hayotini sotib olganlardir. Bas ulardan azob yengillashtirilmaydi va ularga yordam ham berilmaydi. Endi iymon keltirishni tark etganlar, ular jahannamga uloqtiriladi va qaytib chiqarilmaydi. Qilgan jinoyatlarning darajasiga qarab beriladigan jazolar ham qattiq bo'ladi. Va albatta eng yomoni, ularni yaratgan zot Allohni hech qachon ko'ra olishmaydi. Endi faqat bir narsa qoldi. Sirot ko'prigi. Jannatga olib boruvchi yo'l jahannam uzra qurilgan. Iymonlilar, iymonsizlar va gunohkorlar hammalari mana shu ko'prikdan o'tishadi. Jannatga borishning boshqa yo'li yo'q. Ushbu ko'prikdan avvalo Muhammad alayhissalom va uning ummatlari o'tishadi. Amaliga qarab ko'prikdan hamma har xil o'tadi. Ba'zilar yashin tezligida, ba'zilar shamol tezligida, ba'zilar esa yura olmay emaklab o'tishadi. Sirotning ikki tomonida ilmoqlar bor. Ular ba'zi odamlarni ushlab qolishadi. Yo'q! Iltimos, meni qutqaring. Yo'q! Ba'zilar jarohatlar bilan qutulib qolishsa, boshqalarni esa ilmoq ilib jahannamga tortib ketadi. Jahannam to'ymaydi. Undan to'ydingmi deb so'ralganda u hal min mazid, yana bormi deb baqiradi.
Barcha dahshati bilan jahannam oyoq ostida turibdi. Ko'zlarimizni qamashtirmoqda. Unga qaramaslikka harakat qilib, ko'prikdan o'tishda davom etamiz. So'ng atrofimizdagi odamlarga qaraymiz. Ba'zilari gunohiga pushaymon bo'lmoqda. Boshqalari esa jahannamga yiqilmoqda. So'ngra dunyoda oxiratini unutib qo'ymaganlarga ko'zimiz tushadi. Ular ko'prikdan juda tez, hech nimani his qilmay o'tib ketishadi. Jahannam solih insonlarga ularni qo'rqitish uchun emas, balki quvonchlarini ziyoda qilish uchun ko'rsatiladi. Ularga qanday dahshatli narsadan omon qolganlari ko'rsatiladi. Bir zumda o'tib ketishadi. Nihoyat ularning kutishlari tugaydi va nihoyat ular abadiy maskanlari jannatga yetishadi. Mana shunday ishlar bo'layotganda bir kishi qattiq pushaymon bilan iltijo qiladi. U butun hayoti davomida ummatlari uchun qayg'urib duo qilgan edi. U Muhammad alayhissalomdir. Najot ber ey Robbim, najot ber. U mu'minlar uchun shunday duo qiladi. U kunda bizning tashvishimiz hisob kitob bo'lsa, uning tashvishi ummatini mana shu holatda ko'rish bo'ladi. Kitobi chap tomonidan berilgan ummatlarni, ularning sirotdagi holatini birma-bir jahannamga qo'layotganini ko'rish. Boshqa tomondan uni quvonchi jannatga erishganlarni ko'rishidir. Nihoyat jahannam unga loyiq bo'lganlarni qamrab olib bo'ldi. Endi jannat o'z ahlini kutib olmoqda. Robbilaridan qo'rqqan kishilar guruh-guruh qilinib jannatga olib kiriladi. Kelganlarida uning eshiklarini ochiq holatda ko'rishadi va uning qo'riqchilari ularga sizlarga tinchlik bo'lsin, sizlar pok bo'ldingiz, bas u yerda abadiy qolish uchun kiringlar derlar. Inshaalloh, agar maqsadimizga erishsak, safarimizning oxirida boradigan joyimiz go'zalki, Parvardigorimizning so'zlari bilan aytganda, jannat hech bir ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan va hech bir inson tasavvur ham qilmagan narsa bo'ladi. Va endi biz abadiy baxt diyoriga kirmoqdamiz. Bu yerda biz abadiy yashaymiz va har qanday maishatdan bahramand bo'lamiz. Eng muhimi, buyuk baxtga erishamiz. Allohning jamolini ko'rish. Agar bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, demak bu bekorga emas. Uni oxirigacha ko'rishingizni Allohning o'zi xohladi. Nega bilasizmi? Chunki u hayotingizda nimanidir o'zgarishni istaydi. Hatto shunda ham u tomon bir qadam tashlay olmaysizmi? Bir qarorga kelish vaqti yetdi. Ibodat qilmasangiz, hozirdan boshlab ibodat qiling. Reklamasiz mutlaqo bepul namoz ilovamiz bilan siz 5 vaqt namozni hayotingizning doimiy qismiga aylantirishingiz mumkin. Agar iymoningizni mustahkamlashni va islomiy bilimlaringizni chuqurlashtirishni istasangiz, ushbu kanalda siz uchun ko'plab videolar bor. Ularni bir tartibda ko'rib chiqishingiz mumkin. Agar siz Qur'on o'qishni bilmasangiz, Lamalif Qur'on deb nomlangan ilova ishlab chiqdik. U yerda siz tajvidni tez, oson va bepul o'rganishingiz mumkin. Agar siz Qur'on ma'nolarini chuqurroq o'rganmoqchi bo'lsangiz, ko'pkit tafsir ilovamizni yuklab olishingiz mumkin. Esingizda bo'lsin, o'zingiz uchun maqsad qo'yganingizdan so'ng, hatto u kichik bo'lsa ham hamma narsa o'zgara boshlaydi. Jannat o'zi qanday? Bizni undan nima kutmoqda? Javoblar sun'iy intellekt yordamida yasalgan Jannat va jahannam nomli 4-chi va so'nggi qismda bo'ladi. O'sha videoda ko'rishguncha. Biror nimani payqadingizmi? Bu video davomida reklama ko'rmadingiz. Towards Eternity notijorat tashkilot bo'lgani uchun ushbu videolarni sizning yordamingiz bilangina ishlab chiqara olamiz. Solih amalga sherik bo'lishni istasangiz, loyihamizni qo'llab-quvvatlash imkonini qo'ldan boy bermang.